21 asr taraqqiyot asri bo'lishi bilan bir qatorda jiddiy global muammolari bilan insoniyatni xavotirga solayotganligi ham hech kimga sir emas. Bugungi kunga kelib, asrimizning jiddiy global muammosiga aylangan odam savdosiga qarshi kurash xalqaro, mintaqaviy, ko'p va ikki tomonlama munosabatlarni talab etmoqda. Afsuski, dunyo bo'ylab beqiyos keng qamrovli faoliyat, tegishli targ'ibot tashviqotlar olib borilishiga qaramay, har yili millionlab insonlar zamonaviy qullik, ya'ni odam savdosi qurboniga aylanib qolmoqda. Ular orasida ayollar, keksalar, hatto yosh bolalar, go'daklar ham borligi achinarli. Xo'sh, bu jinoyatlarning asl sababi nimada? Bizningcha, bu jinoyatlarning asosiy sababi ilmsizlik, ma'naviy qashshoqlik, tubanlik, ochko'zlik, yengil hayot tarzini o'ziga kasb qilish, dunyoga haddan tashqari hirs qo'yish va nafsiga qul bo'lishdir. Odam savdosi kuch bilan tahdid qilish yoki kuch ishlatish yoxud boshqa majburlash shakllaridan foydalanish, o'g'irlash, firibgarlik, aldash, hokimiyatni suiiste'mol qilish yoki vaziyatning qaltisligidan foydalanish orqali yoxud boshqa shaxsni nazorat qiluvchi shaxsning roziligini olish uchun uni to'lovlar yoki manfaatdor etish evaziga og'dirib olish orqali odamlardan foydalanish maqsadida ularni yollash, tashish, topshirish, yashirish yoki qabul qilish deganidir. Ha, dunyo hamjamiyatini tashvishga solayotgan odam savdosining oldini olish va unga qarshi kurashish borasida yurtimizda ham qator chora-tadbirlar amalga oshirilib kelmoqda. Biroq shunga qaramay, mamlakatimiz qonunlarni oyoq osti qilib, u yoki bu ko'rinishda qonunga chap berib, jinoyatga qo'l urayotganlar ham bor. Toshkent shahrida vaqtincha yashovchi Shuro Minusa hamda Isroil Mirsodov ismli shaxslar, aslida Qashqadaryo viloyatida tug'ilgan va Toshkent shahrida yashovchi Hayitboyev va Ma'mura ismli shaxs bilan o'zaro tanishib qolishyapti va o'zlarining voyaga yetmagan farzandlari Isroil va Bibisora Mirsodov qizini boqish olmayotganligi hamda kelgusida oilaviy sharoit og'irligi sababli biror bir muhtoj oilaga berishga moddiy manfaat ko'zlagan holda berishga rozilik bildirishib, Ashur Hayitov va Ma'muradan Ashur va Munisa o'zining yaqin bir tanishini top berishini so'raydi va bu orqali Ashur va Munisa Hayitboy va Ma'mura orqali Samarqand shahrida yashovchi fuqaroni topadi va u bilan Telegram messenjeri orqali gaplashib, bolani qiz bola ekanligini va yaxshi sharoiti mavjud bo'lgan oilaga 20,000 AQSh dollariga sotishga kelishadi. 2002 yili Qashqadaryo viloyatining Qarshi shahrida tug'ilgan Ma'mura Hayitova Qarshi davlat universiteti pedagogika fakultetining 4-chi bosqich talabasi bo'lgani holda odam savdosi, ya'ni 18 yoshga to'lmagan shaxsga nisbatan odamni sotish jinoyatini sodir etganlikda ayblanayotgan qiz sud zalida ayuhannos solib yig'ladi. Xuddiki o'zini jabrlanuvchi shaxs qilib ko'rsatmoqchi bo'ldi. Ammo hamma dalillar esa 2024 yilni boshida onam kasal bo'lganlarini aytdilar. O'simtaga o'xshagan kasallik ko'payarkan, keyin men dovdirab qoldim. Oilada deyarli boqmoqchiman. Katta ukamni oyligi kelib turardi. Men kunlik, haftalik jo'natib turardim. Shuning uchun nima kam ko'z, nima kerak bo'lsa, nima gap bo'lsa, jiyanlarim kasal bo'lsa, onam menga aytib turardi. Shuning uchun mas'uliyatni ko'pini
bo'ynimga olganim uchun onamni davolatishga ahd qildim. Ko'pchilikdan maslahat soldim. Bu o'simtaga o'xshagan. Bu yerda davolata olmasang kerak, ko'p pul kerak bo'ladi deyishdi. Kvartiradagi ko'pchilik qizlar, ayollar. Keyin nima qilishni bilmadim. Ko'pchilikdan qarz so'radim, bo'lmadi. Keyin buyragimni sotmoqchi bo'ldim. Birinchi kuni qon guruhingiz bilan tashlamasangiz hech kim topolmaysiz deyishdi kanaldagilar. Ikkinchi kuni ham yozdimu chiqib ketdim, o'zim ishlarim bilan bo'ldim. Keyin qarasam bir odam yozgan ekan, salom, Samarqandda raddomda tanishlaringiz bormi degan. Men ham assalomu alaykum dedimda, avvaliga tushunmadim, menga bola kerak dedi. Keyin men tushunmay yana jim turganimga o'zi nima uchun sotmoqchisiz dedi. Buyragiz dedimi? Ha. Keyin men onamni davolatmoqchiman, onam rak bo'ldilar dedim. Farzandim yo'q, 7 yildan buyon. Hamma yoqda tanish bilish bilan beradi, pulga tanish bilishga beradi. Shuning uchun begonalardan so'rab surishtiryapman. Oilamdagilar yuzimga solmasin, bir kun kelibdim. Shunaqa dedi. Agar menga yordam bersangiz, onangizdan tuzaladi, bir oilaga yaxshilik qilasiz. Yaqin ro'za Ramazon oyida buyragingiz yoningizda qoladi. Onangiz tuzaladi. Ham yaxshilik qilasiz deb aytdi. Men avvaliga ishonmadim. Ha, odamning ishongisi kelmaydi. Sudlanuvchi Ma'mura Hayitova Qarshi davlat universiteti pedagogika fakultetining 4-chi bosqich talabasi bo'la turib, oddiy hayotiy haqiqatlarni bilmasligiga hammani ishontirmoqchi bo'ldi. Talaba qiz hammasiga qo'l siltab, Qarshidan Toshkentga ish axtarib kelishi, Mirzo Ulug'bek tumanidagi milliy taomlar oshxonasida ishlab yurib, Munisa ismli qiz bilan tanishib qolganligi, oilaviy ahvolini bahona qilib, avval o'z buyragini sotmoqchi bo'lib, ijtimoiy tarmoqqa e'lon berganligini, so'ng Munisadan bola kerakligi haqida so'raganligini, bolani 10 ming AQSh dollariga gaplashib, 20 ming AQSh dollariga sotmoqchi bo'lganligini ko'zda yosh bilan bayon qilmoqda. Do'ppini boshdan olib, bundoq o'ylab qaraydigan bo'lsak, sudlanuvchi Ma'mura Hayitovaning bayoni aqli raso odamning gaplari emasdi. Hozir hamma odam savdosi og'ir jinoyat ekanligini biladi. Qolaversa, o'zi aytganday, ijtimoiy tarmoq ham odam savdosi jinoyatlari bilan to'lib toshgan. Qilgan ishimdan pushaymonligimmi, boshqa xato qilmasligimmi, farzandimni qaytarib berishligimni so'rayman. Yana imkon berishligini so'rayman. Bilib bilmay qilgan xatoyimni kechirishligini, boshqa bunaqa xato qilmasligimni, niyatimiz unaqa bo'lmaganligini, yana imkon berishligini, farzandimni o'zimga qaytarib berishligini so'rayman. Xalqimizda mening nafsim balodir, yonar o'tga salodir degan gap bor. Odam savdosi qurbonlari ichida o'z nafsini jilovlay olmaganlardan biri 1999 yili Toshkent shahrida tug'ilgan Mirsiddiq Isroilovdir. U milliy taomlar oshxonasida ishlab yurgan, 2004 yilda Toshkent viloyatining Qibray tumanida tug'ilgan Munisa Ashurova bilan tanishib olib, shar'iy nikoh asosida ijara uyda er-xotin bo'lib yashay boshlaydi. 2023 yilning 26 sentyabr kuni shaytonga bo'ysungan ishqitalab ko'ngillilarning oshiq mashuq o'yinlariga ortiqchalik qiladigan qiz farzandi tug'iladi. O'ylamay bosilgan qadamning hosilasi qizi Bibi Sorani boqish, parvarishlab katta qilishga oilaviy sharoiti og'ir bo'lganligi bois xotini Munisa bilan o'zaro kelishib, farzand talab oilaga berib yubormoqchi bo'lishadi.
kelishuvga binoan 2024-yilning 8-aprel kuni Samarqand shahri Registon maydoni, Registon maydonining avtomashinalar turargohida o'zaro sotuv bo'yicha kelishuv amalga oshiriladi va tadbir ishtirokchisi tomonidan 20 ming AQSh dollari pullari Haytboyeva Ma'mura, Ashura Munisa va Isroil Mursodiqlarga berilayotgan vaqtida organ xodimlari tomonidan ushlanishadi va holat bo'yicha chaqaloq Isroilova Bibisora Mursodiq qizi 2023-yilning avgust oyida tug'ilganligi hamda tug'ilganlik haqida guvohnomalarni Ashurova Munisa hamda Isroilova Mursodiqlar tadbir ishtirokchisiga berishayotganligi aniqlanadi. Ashurova Munisa hamda Isroil Mursodiqdan 20 ming AQSh dollari tegishli tartibda rasmiylashtirib olinadi. Xalqimizda oyni etak bilan yopib bo'lmaydi degan maqol bor. Bu degani xiyonat, jinoyat, ayb, gunoh qilib qo'ygan odam bolasi buni yashirishga har qancha urinmasin, baribir bir kunmas bir kun oshkor bo'lmay qolmaydi, qo'lga tushib jazosini tortadi deganidir. Yomon otda uloq chopib bo'lmas, cho'g'ni o'rab berkitib bo'lmas, soyani chopib yo'qotib bo'lmas, yag'irni zar to'qim bilan berkitib bo'lmas deydilar. Qilg'ilikni qilib qo'ygan Mirsiddiq Isroilov va Munisa Ashurvalar bevaqt tug'ilgan dilbandi qizi Bibisoradan qutulish yo'llarini izlab yurganda qo'ngraganning oldidan yig'lagan chiqibdi deganlaridek oshxonada birga ishlovchi Ma'mura Hayitova ularning joniga oro kiradi. Tanishlari orqali odam topib jajji Bibisorani Samarqand viloyatida yashovchi farzand talab odamga naq 10 ming dollarga sotib bermoqchi bo'ladi. Raddumlardan, yetimxonalardan, Toshkentdagi chetki joylardan qidirishni boshladim, so'rab surishtirdim. Qarqi kanallarga imlon berdim. Bo'lmadi. Bir oycha vaqt o'tdi. Nima bo'ldi? Menga boshqa variantlar ham ko'p. Bo'lmaydigan bo'lsa, ayting, men raqobatga kirishganim uchunmi to'xtamadim. Keyin restoranga yana ishga qaytdim. Bir yangi qiz keldi. Ismi Munisa. 3 kun biz yaxshi til topishdik. Hamma narsasiga u stajirovkada ishlardi, men foizda ishlardim, kunlik olardim. Shuning uchun yo'l qaralariga, yeb ichishiga ozgina qarashib turdim. 9ga? U bilan yaxshi til topishdik. Men unga aytdim bir kuni, shunaqa onam kelsin, shu ishni hal qilishim kerak, bir odamga yordam berishim kerak. Shunaqa deyapti. Dedim ki, u aytdi, dugonam bor dedi avvaliga. Maslahat sop ko'r, aytib ko'r dedim. Keyin u xo'p dedi. Keyin ozgina vaqt o'tdi. U bir kundan keyin uje aytyapti, kechki payt bola o'zini kiydi, opa. Xo'p, nechun uzoq kirishdinglar sotishga? Sotishga. U odam 20 ming taklif qilgan. 20 ming? Siz uni o'sha qizga, sherigingizga, Munisaga 20 ming deb aytdingizmi? Nima dedingiz? Men uni hammasini aytsam menga bermaydi deb o'yladim. O'shani uchun 10 ming deb aytdim. Sud hay'ati sudlanuvchilar va guvohlarning ko'rsatmalarini tinglab, jinoyat ishi hujjatlarini o'rganib chiqib, tomonlarning muzokara so'zlari hamda sudlanuvchilarning oxirgi so'zlarini tinglab va ishda bo'lgan dalillarga baho berib, quyidagilarni aniqladi. Sudlanuvchi Hayitova Ma'mura Akram qizi odam savdosi, ya'ni 18 yoshga to'lmagan shaxsga nisbatan odamni sotish jinoyatini sodir etish borasida tanishlari sudlanuvchilar Ashurova Munisa Baxtiyor qizi va Isroilov Mirsiddiq Mirhikmat o'g'li bilan oldindan jinoiy til biriktirib, bir guruh bo'lishib 2024-yilning yanvar oyida Ma'mura Hayitova Telegram internet ijtimoiy tarmog'i orqali tezkor tadbirga jalb qilingan Uchqun ismli shaxs bilan tanishib, u bilan suhbatlashib, uni farzandi yo'qligini va asrab olishi uchun farzand qidirib yurganligini bilib, bundan moddiy foyda ko'rish maqsadida tanishlari, sudlanuvchilar Munisa Ashurova va Mirsiddiq Isroilovning 2023-yilning
26 sentyabr kuni tug'ilgan voyaga yetmagan farzandi Isroilova va Bibi Sora Mirsiddiq qizini 2024-yilning 8-aprel kuni soat 16:30 da Samarqand shahridagi Registon mahallasi So'zangaron ko'chasida 20 ming AQSh dollariga tadbir ishtirokchisiga sotishgan vaqtida Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasining tezkor xodimlari tomonidan qo'lga olinib, Ma'mura Hayitovadan daliliy ashyolar tegishli tartibda rasmiylashtirib olingan. Hukm O'zbekiston Respublikasi nomidan. Isroilov Mirsodiq Mirhikmat o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 135-modda 3-qismini A bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 135-modda 3-qismi A bandi bilan Jinoyat kodeksi 57-moddasini qo'llab 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tashlik belgilansin. Jazoni o'tash muddati 2024-yil 9-aprel kunidan boshlab hisoblansin. Ehtiyot chorasi aslicha qamoqda o'zgarsiz qoldirilsin. Sudlanuvchi Hayitova va Ma'mura Akramqizi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 135-modda 3-qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 135-modda 3-qismi A bandi bilan Jinoyat kodeksi 57-moddasini qo'llab 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tashlik belgilansin. Jazoni o'tash muddati 2024-yil 9-aprel kunidan boshlab hisoblansin. Ehtiyot chorasi aslicha o'zgarsiz qamoqda qoldirilsin. Ashurova Munisa Baxtiyor qizi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 135-modda 3-qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Unga Jinoyat kodeksi 135-modda 3-qismi A bandi bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 57-moddasini qo'llagan holda 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tashlik belgilansin. Jazoni o'tash muddati 2024-yil 9-aprel kunidan boshlab hisoblansin. Ehtiyot chorasi aslicha o'zgarsiz qamoqda qoldirilsin. Jinoyat yuzasidan ashyoviy dalil deb e'tirof etilgan Hayitovaning qo'llaridan olingan va tezkor tadbir o'tkazilishidan oldin olingan kimyoviy namunalar hukm qonuniy kuchga kirgandan so'ng tegishli tartibda yo'q qilinsin. Hukmdan norozi taraflar va ishda taraf bo'lmagan shaxslar sud hukmining o'z huquqlari va qonuniy manfaatlariga daxldor qismi ustidan hukm e'lon qilingan kundan boshlab, sudlanuvchilar esa hukm nusxasini olgan kundan e'tiboran 10 sutka ichida Samarqand viloyatining jinoyat sudlov hay'atini apellyatsiya instansiyasiga apellyatsiya tartibida shikoyat yoki protest berishga ushbu muddat o'tgach kassatsiya tartibida shikoyat yoki protest berishga haqliligi tushuntirilsin. Hukm mazmuni tushunarlimi? Sizga jinoyat kodeksi 135-modda 3-qismi A bandi o'ta og'ir jinoyatlar turkumiga kiradi. 8 yildan 12 yilgacha nazarda tutilgan. Sizni muqaddam sudlanmaganligingizda, qilmishingizdan chin ko'ngildan pushaymonligingizda, jinoyatda ishtirokchiligingiz darajasini inobatga olib, 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Tushunarlimi? Odam savdosi muammosiga qarshi kurashishda aholining bu boradagi bilimlarini oshirish, ommaviy axborot vositalari orqali uning qurbonlari bilan suhbatlar uyushtirish, odam savdosining butun mudhish holatlarni tasvirlab berish ham samarali vositalardir. Butun aholi, ayniqsa yoshlar, ushbu jinoiy qilmishning qurboniga aylanib qolmasliklari uchun ehtiyot bo'lishlari, xorijiy mamlakatlardan taklif etilayotgan har qanday ish, xizmatlarni shaxsan o'zlari tekshirib ko'rishlari, notanish shaxslarning takliflariga ishonmaslik hamda ularga o'z hujjatlarini berib qo'ymaslik lozimligini bilishlari kerak. Xulosa o'rnida ta'kidlash kerakki, odam savdosi jinoyati aksariyat hollarda aldov usuli bilan amalga oshirilyapti.
Shu sababli jinoyatlarning oldini olish maqsadida mehnat jamoalarda, mahallalarda profilaktika maqsadida uchrashuv va suhbatlar o'tkazish, sodir etilgan jinoyatlarning sabablari va ularning oqibatlari fuqarolarga yetkazib turilishini ta'minlash lozim. Ogoh bo'ling, odamlar. Ogoh bo'ling.